odamlar ham paydo bo'libdi. Sizdan naqd pul olishga haqqi yo'q. Albatta guvohnomasini ko'rgan holda nafaqat poytaxtda, balki respublika bo'yicha shunaqa narsa paydo bo'libdi. Shu o'zini suv tashkilotidan deb tanishtirib, qanaqadir o'zini manfaatini yo'lda pul yig'ib ketayotgan odamlar ham paydo bo'libdi. Men shu o'rinda yurtdoshlarimizdan iltimos qilib so'ragan bo'lardim. Mana shu xonadoningizga borgan inspektor sizdan naqd pul olishga haqqi yo'q. So'nggi belgilangan me'yorlarga ko'ra siz o'zingiz albatta uni onlayn tarzda to'lashingiz yoki bo'lmasa shu joylardagi shu paynet shoxobchalari orqali to'lashingiz talab etiladi. Xonadoningizga borib sizdan pul talab qilgan shaxs haqida albatta mana shu tegishli organlarga xabar berishingiz mumkin bo'ladi. Agar sizga mana shu suv tashkilotining xodimiman desa, mana shu albatta guvohnomasini ko'rgan holda bu haqda to'liq ma'lumot yiqqaningizdan keyin ana undan keyin u bilan muomala qilishingiz talab etiladi. Ishonch telefonlari bor. Albatta bizni mana shu 1255 qisqa raqamli call centerimiz bor. Bu haqda xabar berilsa, albatta o'sha compliance xizmatlari bor. Bunga tegishli choralar ko'rishadi.